Tayyormi, aka? Jigar sho'rvani qarang. Qaynoqligini qarang, mana bunaqa yomg'irli havolarda issiqqina ketadi. Bugun bizda mehmon Sardor aka Aravat. Hamma taniydi, shu Yangi yo'lni bir paytlar звезда qilgan, Yangi yo'lda portlatgan Sardor aka. Yes, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaxshimisizlar, salomatmisizlar? Siz suhbatingizni olsak, jigar. Bo'ldi, bemalol. Choydan quyib bersangiz Jon, sizga. jon, jon deb. Ya'ni bismillohi rohmanir rohim. Ko'k choymi, qora choymi? Farqi yo'q, biz tanlamaymiz. Mashalloh, mashalloh. Nimalar bilan band, Sardor aka? Nimalar? Xalq xizmatidaman, bozorda arada tinchlik, xalq xizmatidaman. Qalay bo'lyapti sizlarga? Xudoga shukur, yaxshi. Bo'ldi, okajonim. Instagramda ham olib boryapmiz, ikkalasi ham baravar olib borishga harakat qilyapmiz. O'zinglar tinchmi? Teng bo'ladi, aka. Xirmonga baraka. Rahmat, joningiz sog' bo'lsin. 3 marta qaytardik choy. Nima uchun choy 3 marta qaytariladi? Rangi chiqishi uchun, ham dam berish uchun, ham mazali bo'lishi uchun. Mashalloh, bilganingizga qoyil. Endi qo'yib bersam bo'ldi, aka. Sizga bu choy, aka, va sizga yoqimli ishtaha. Rahmat, salomat bo'ling. Rahmat.